Gün dostlar, sizler bilen Yakub Javohir. Demek bugün dersimizde cüdeyim kızı mavzudanız. Az yine onun prolojeniyemizde azı dit beramız. Yani Lotte Animation. Bu nume. Lotte Animation After Effects programması yordamında yaratılgan animasyonni bir qanday obyektlarni Android ve iOS platformalariga integratsiya qilish uchun ve onu ko'rsatib berish uchun ishlatiladigan library hisoblanadi. Buni o'zini sayti mavjud. Misol uchun Lotte Animation Android qidirsangiz, tayyor get started bu nima? Boshlash uchun kerakli ma'lumotlar beradi. Implement qilamiz. Ishlatib ko'rganmiz, ham narsa bilasizlar, nimaligini. Implement qilamiz. 3.0 Sinxronizatsiya saqlaymiz. Bu yerda ishlatish kodi bor. Undan oldin qaranglar. Biz bizni oynamızda bir ilovani birinchi ishga tushganda bilsangiz ko'p ilovalarda splash oyna ochiladi. Ya'ni bu splash oyna birinchi ishga tushib qanchadir muddatdan keyin yopiladigan oyna hisoblanadi. Ozgina bir ko'rinadi, qaysi dasturga kirayotganini foydalanuvchiga ko'rsatadi va keyin yopiladi. Mana shunaqa oyna splash screen deyiladi. Uni yaratib olamiz. Splash activity. Hozir empty activity yaratishimiz kerak, boshqacha activity yaratib o'chiramiz. Buni frame layout ko'rinishiga keltirib qo'yamiz. Endi qaraylik, mana shu oynamizga bitta o'rtada animatsiya chiqadigan qilaylik. Bu yerda URL yozilishi kerak, mana xususiyatlari mavjud, qaraylik. Lotte autoplay degani avtomatik animatsiyani ishga tushirish, buni true qilamiz. Lotte loop degani qaytalanish. Masalan, bitta animatsiya qayta-qayta bajarilaveradi. Endi animatsiyalar qayta olamiz degan savollaringizga Lotte files.com degan sayt bor. Bu saytga kiramiz. Bu yerda pulli va tekin animatsiyalar mavjud. Decision free animationga o'tamiz. Misol uchun har xil animatsiyalar bor. Biz shop deb qidiraylik. O'zingiz xohlagan misol taksi desangiz, taksi animatsiyasi, taksi yo'lida animatsiyalar qiladi. Shunga oid animatsiyalar ko'rinadi, har xil animatsiyalar turibdi. Bu yerdan kerakli animatsiyani yuklab olaylik. Mana bu animatsiyani kiramiz. Qaraylik, har xil formatlari bor buni. Edit qilib, rangini ham o'zgartirishimiz mumkin, edit qilib turib va har xil platformalarga integratsiya qilishlarini ko'rsatgan. GIF formatida ham bo'lishi mumkin. Men JSON formatini yuklab olaman. JSON. Hatto Telegramda striker holati ham mavjud. Animatsion striker holati. Mana shu Telegramda animatsion strikerlar aynan mana shu After Effects'da Lotte fayllari orqali ham qilishimiz mumkin. Bizga oddiy JSON formatini olamiz. Sizlar o'zingiz xohlagan animatsiyani olib, xohlagan joylarga qo'yishingiz mumkin. Endi qaranglar. Animatsiyamizni kopya qilamiz va bu qayerga joylanish kerak degan savol tug'iladi. Buni joylash uchun qachon o'yin tugmasini bosamiz va bu yerdan folder degan qismimiz bor. Assets folder qilamiz. Shunga o'xshagan boshqacha ko'rinishdagi fayllar assetsda saqlanishi kerak. Joylaymiz. So buni loading deb joylaymiz. Loading.
nokta dison deb qo'yamiz. Hajmini ham beramiz 200 dpga. 200 dp gravitin center berib qo'ysa, ya'ni o'rtaga joylab beradi bizga. Endi mana shu plastikning oynamizni birinchi ishga tushiradigan oyna qilishimiz kerak. Uning uchun o'tgan darsda ham aytganman. Masalan kerak biz. Buning uchun buni plastikning qilamiz. Zanchur sifatida plastikning olamiz va buni mayna aktivitet ko'rinishiga keltirib qo'yamiz. Kechirib olamiz. Xatolik bor. Bu qancha fragmentlarni o'zi yaratib oldi. Nariga biz empty activity yaratmadi-yu. Shuning uchun fragmentlarni o'zi yaratib oldi. Buni o'chirib tashlaymiz. Va bu yerdan ham first va second fragmentlarni o'chirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Deletani va qilinadi. Yana bitta ishga tushirib olamiz. Yana bir xatolik. Lokat qo'tamiz. Nima deyapti? Unable to pass. Loading this on the pass qila olmayapti deyapti. Sets yo'q edi. Loading this on. Masalan, load diye assets yoki file name deyish kerak edi. File name. Mana. Biz animatsiyamiz bo'lyapti, masalan, uchun prilojeniye keldi. Birinchi marta kirganda qandaydir bir chiroyli animatsiya ko'rinib tursa, foydalanuvchiga bir yoqimli bo'ladi prilojeniye. Endi qaranglar. Qanchadir muddat bu animatsiya bo'lgandan keyin main activity o'tib ketishi. Buni qanday qilamiz? Buni birorta view nomini yozamiz. Masalan, bu yerda animation view turibdi, ID'si animation view post degan komandamiz bor. Post delete bu nima qilib beradi bizga? Bu masalan 3000 qilaman. 3 sekunddan keyin, ya'ni bu millisekund, u 1000 ga bo'lsanglar, o'zi sekundda chiqarib beradi. 3 sekunddan keyin mana shu blokni ichini ishga tushirib beradi. Demak, biz finish qilamizda start activity qilib, boshqa activityimizni, mana main activityimizni ishga tushirib olishimiz kerak bo'lardi. Intent yarata olamiz. This main activity the class Java. Ko'rdi nima bo'lyapti? Animation view'dan просто foydalanyapmiz obyekt sifatida va post delete bu mana shu qo'yilgan sekunddan keyin bu blokimizni ishga tushirib beradi. Va bu blokda biz splash activity'ni finish qil va yangi activity'ni ishga tushir deb yozib qo'yapmiz. Davom ishga tushiramiz. Uch sekunddan keyin asosiy oynamizni ochib beradi. Keling, yana bir marta ko'ramiz shu jarayonni. Ana shu holatda ishlash kerak edi bizga. Ana demak, plastikni o'rganib oldik. Hammaga rahmat.